Haydovchi xavfsizlik kamari taqmay harakatlanib kelayotganligi bois davlat raqam belgisi 20M021DA bo'lgan Lacetti rusumli avtomobil to'xtatilganda haydovchi tasvirga olish jarayoni ketayotganligini ko'rib birdaniga jazavaga tushib ketdi. Mavjud holat bir chetda qolib tasvirchiga tashlana boshladi. Nima qilyapsiz hozir? O'chirtmagan bo'ldi ketayman. Mendan shikoyatingiz bo'lsa, endi u yugurib borib televizionani onusiga yopish shart emas-ku, akajon. Men uni yirtaman. Oy, og'irroq bo'ling. Opka singillarni videoga chiqaraman. Og'irroq bo'ling. Haydovchilik madaniyati bir chetda tursin, insoniylik madaniyatidan ham ancha yiroqligi ko'rinib turgan ushbu haydovchiga nisbatan elektron tartibda planshet orqali ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilsa, barmoq izini bosishdan bosh tortdi. Hujjat amin qildim, aka? Xo'p, qildingiz. Bo'ldi, hujjat qo'lingizda, men qo'l qo'yish bilmayman. Barmog'ingizni tashlab keting deyapman, bo'ldi. Men qayerdan bilaman? Mavjud meni mulkimni mavjud afomit qilyapti. Men qayerdan bilaman? Men sizga ko'rsatib tuzayapman. Keling, nega u? Menga advokat kerak uni o'qish uchun. Men o'qishni bilmayman. Men gapiraveraman, nima deyotganimni ham bilmayman. Qiziq, og'ziga kelganini gapiradigan, davlat xizmatchilarini mensimaydigan va tasvirchimizga ochiqchasiga tahdid qilgan bu haydovchi kimning erkatoyi? U kimga ishonib bu qadar taltayib ketgan?